assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar hamda teletomoshabinlar men sharxon tuman ichki ishlar bo'lim boshlig'i islomov Azbek rustamjonovich sharxon tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan joriy yilning 4 oy davomida buzarlir profilaktikasi jinoyatlarni barvaqt oldini olish borasida o'zbekiston respublikasi prezidentining 2017 yil 14 martdagi fuzarlir profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurash tizimini yanada takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi pk yigirma sakkiz o'ttiz uchinchi sonli qaror ijrosi yuzasidan tumandagi huquq muhofaza qiluvchi idoralari va keng jamoatchilik bilan hamkorlikda tun tig' tozalash antiterror arsenal si turmush nazorat xavfsiz hudud hamda boshqa turdagi profilaktik tadbirlar natijasida ko'plab jinoyat va huquqbzarliklarni oldini olishga erishildi shuningdek muhtaram prezidentimizning ichki ishlar organlari oldiga qo'ygan vazifalaridan kelib chiqib 2021 yil 29 noyabr kungi o'zbekiston respublikasi jamoat xavfsizlik konsepsiyasi talablari asosida jinoyatchilikni murosatsizlik fuqarobay mahallabay xavfsiz xonadon hamda xavfsiz hovli tamoyillari asosida tumandagi mavjud ellik ming sakson xonadonlarda hududiy profilaktika inspektorlari tomonidan kirilib aholi orasida yashash xonadonlarini, savdo do'konlarini qo'riqlash pultiga ulash har bir mahallalarda mavjud ko'chalarni nazorat qilish ko'p qavatli va hovli uylardan tashkil topgan mahallalarning kirish qismiga video kuzatuv kameralarini o'rnatish va aholi o'z mulkiga hushyor bo'lishlik uzoq muddat xonadonni qarovsiz holda tashlab ketmaslik fuqarolar o'rtasida o'z uyingni o'zing asra mahalla bedarvoza emas kabi shiorlari ko'rsatilgan bannerlar tayyorlanib aholi gavjum joylarida ilinishi tashkil qilinmoqda jumladan xodimlar tomonidan profilaktik tadbirlar olib borish natijasida yetti yuz to'qson bir nafar jinoyat qilishga moyil bo'lgan muqaddam sudlangan alohida toifadagi shaxslar ajratib olinib ularni har biriga tuman prokuraturasi va ichki ishlar bo'limlari vakillari hamda mahalladagi obro' e'tiborli fuqarolardan murabbiylar biriktirilib ularning ijtimoiy foydali mehnatga jalb qilingan holda to'g'ri yo'lga kirish choralari ko'rilmoqda masalan yetmish bir nafar ishga joylashtirildi yigirma to'qqiz nafariga nisbatan ma'muriy nazorat o'rnatildi yigirma sakkiz nafari majburiy davolashga yuborildi o'n olti nafar narkologiya dispanserlari va o'n ikki nafar ruhiy kasalliklar shifoxonasiga joylashtirildi ikki ming yigirma ikkinchi yil o'n birinchi fevral kuni muhtaram prezidentimiz raisligida o'tkazilgan xavfsiz va ravon yo'l tamoyili asosida yo'llar inson xavfsizligini ta'minlash borasidagi ishlarni yangi bosqichga olib chiqish chora tadbirlari to'g'risidagi xususida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida berilgan topshiriqlar ijrosi yuzasidan tuman hududida uchta ya'ni shahrixon namozgoh va yangi naynovo mahalla fuqarolar yig'ini chorahalarida yangi svetoforlar o'rnatildi olti kilometr uzunlikdagi zamonaviy yangi piyodalar va velosipedlar yurish yo'lakchalari barpo etildi 19 ta to'qqizta ta'lim maktablari va 8 ta maktabgacha ta'lim muassasalari oldida piyodalar o'tish joylaridan oldin sun'iy notekisliklar tezlik bilan bog'liq bo'lgan ko'p yo'l transport hodisalari qayd etilayotgan joylarda ya'ni tumandagi ta beshta ta'lim -tə maktab va 18 ta maktabgacha ta'lim muassasalari oldiga 30 kilometr sekundiga harakatlanish piyodalar tezligini cheklovchi belgilar qo'yildi yo'l transport hodisalarini tunda sodir etilishini oldini olish hamda shu kabi hodisalarni e, hisobga olib yettiyu o'ndan ikki kilometr masofadagi yo'llar yoritish chiroqlari hamda o'ttiz sakkiz o'ndan besh kilometr masofada yotiq yo'l chiziqlari hamda yo'l transport hodisalari eng ko'p sodir bo'lgan qashqar va saroy mahalla fuqarolar yig'inlari hududidan o'tgan to'rtu o'ndan to'qqiz kilometr masofadagi yo'llarga qatnov qismini ikkiga ajratuvchi to'siqlar hamda yigirma bitta yaroq holatga kelganligi sababli jami oltmish bitta yo'l belgilari o'rnatildi buning natijasida 2022 yil 4 oy davomida 15 ta jinoyat sodir bo'lib o'tgan yil shu davrga 18 dan tashkilai yani 3 uhtaga yo'l transport hodisasi kamroq sodir etilgan shundan o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari ikkitaga ikkita barqaror saqlab qolishga erishilgan transport hodisasi 13 ta 2021 yilda 16 ta sodir etilgan bo'lib o'tgan yilni nisbatan kamayishiga erishilgan prezidentimizning 2021 yil 26 oltinchi mart kungi jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurash sohasidagi ichki ishlar organlari faoliyatini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish chora tadbirlari to'g'risidagi 61 96 sonli farmoniga asosan ichki ishlar organlari rahbar tomonidan <iong Ripleyi Bahs Bondi Warlands> har oy yakuni bo'yicha aholiga internet tizimidagi axborot resurslari orqali hududdagi kriminagen vaziyatni oldini <occurs> <sharpani> olish bo'yicha profilaktik ogohlantiruvchi murojaat qilib borish amaliyoti joriy etildi hurmatli yurtdoshlar hisobot davrida tuman hududida jami sodir etilgan <sharpani> jinoyatlardan <sharpani> bir yuz ellik oltitani tashkil etib mazkur jinoyatlarning oltmish yettitasi ya'ni qirq ikkiyu o'ndan to'qqiz foizi <sharpani> ichki ishlar organlari tomonidan olib borilgan tezkor profilaktik tadbirlar davomida xodimlar tomonidan aniqlangan jinoyatlarni tashkil etadi bularga misol qilib diniy ekstremizm bilan bog'liq sakkizta giyohvandlik bilan bog'liq uchta qimorxona tashkil etish bitta qo'shmachilik bilan bog'liq bitta ma'muriy nazorat bilan bog'liq ikkita qalbaki pul yoki qimmatbaho qog'oz yasash va o'tkazish bitta valyuta qimmatliklarini qonunga g'ilof ravishda olish bitta mablag'larni noqonuniy o'zlashtirish bilan bog'liq 14 ta, hujjatlarni qalbakilashtirish bilan bog'liq 13 ta va poraxo'rlik bilan bog'liq 9 ta jinoyatlarni keltirishimiz mumkin ushbu davrda qayd etilgan jinoyatlarning 5 tasi, ya'ni uchu o'ndan to'rt foizini og'ir tan jarohati 30-tasi, ya'ni 19.3% firibgarlik hamda 17-tasi, ya'ni o'nu o'ndan sakkiz o'g'irlik jinoyatlari tashkil etmoqda yuqoridagi jinoyatlar fuqarolarning o'z mulkiga ye'tibborsiligi oqibatida sodir etilgan jinoyatlarning 47-tasi o'g'irlik va firibgarlik jinoyatlarini tashkil etadi tumanda o'g'irlik jinoyatlarini oldini olish borasida jami 3681 ta kuzatuv kamera o'rnatilgan bo'lib ichki ishlar bo'limi xodimlari tashabbusi bilan tuman hududida joylashgan yetmish oltita mahalla fuqarolar yig'inlari markazlariga aholi ko'p to'planishi mumkin bo'lgan joylarga jinoyat huquqbuzarliklar sodir etilishi salmog'i yuqori bo'lgan joylarga hamda ko'cha boshlariga bir yuz o'n oltita -da dona targ'ibot ustunlari uch yuz o'n ikki dona zamonaviy kuzatuv kameralar o'rnatilib ushbu ustunlarga diqqat kamera tuman ibi nazoratida o'z öz, uyingni o'zing asra Dikkat, mahallada kuzatuv kamera nazorati ostida fosterlari hamda ogohlantiruvchi mayoqchalar o'rnatilgan o'tgan davr mobaynida firibgarlik jinoyatlari 25 tadan 30 taga yoki o'n to'qqizu o'ndan to'rt foizga ortib ketishiga yo'l qo'yilgan jinoyat sodir etish usullari korxona tashkilot bilan bog'liq 6 ta, bank faoliyati bilan bog'liq 4 ta, ishga va o'qishga olib kirib qo'yish bilan bog'liq 8 ta, pul oldi berdi masalalari bilan bog'liq 7 ta. yer masalalari bilan bog'liq bitta avtomashina oldi sotish bilan bog'liq to'rttani tashkil etgan tuman hududida firibgarlik jinoyatlarini oldini olish bo'yicha hozirda tumanda mavjud yetmish oltita mahalla fuqarolar yig'inlari faollari profilaktika inspektorlari sektor rahbarlari hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlari bilan hamkorlikda har bir hududning markaziy joylariga diqqat firibgar va aldanib qolmang shu kabi hushyorlikka chaqiruvchi maxsus plakatlar tayyorlandi va besh yuz oltmish ikkita bukletlar tarqatildi hurmatli fuqarolar olib borilayotgan tezkor profilaktik tadbirlarga qaramasdan ko'plab fuqarolarimiz jinoyat qurboniga aylanib qolmoqdalar siz kelgusida turli jinoyat qurbonlariga aylanib qolmaslik ayniqsa firibgarlar domiga tushmaslik uchun tanish bilishlar orqali ishga joylashtirishni va'da qilgan shaxslarga fol ochish duo qilish kelajakni aytib berish evaziga pul yoki boshqa qimmatliklarni talab qilayotgan firibgarlarga va xalqaro internet savdo birjalari orqali qisqa muddatlarda pullarni ikki barobarga ko'paytirib berishni va'da qilgan noma'lum shaxslarga hamda bankdagi nomingizga mikroqarz yoki kredit olib kredit pullarini o'z vaqtida to'lanishini va'da qilayotgan shaxslarga ishonmang turli kompyuter o'yinlarini virtual sport musobaqalari yuzasidan o'tkaziladigan qumor o'yinlarda ishtirok etmang bank plastik kartangizni raqamini kod yoki parolini birovga bermang uy joy yer va boshqa ko'chmas mulklarni sotib olishga juda ehtiyot bo'ling ushbu mulklarni egasi hamda tegishli hujjatlar mavjudligiga davlat idoralari orqali aniqlik kiritgandangina so'ng to'lovni amalga oshiring o'g'irlik jinoyatlaridan jabrlanib qolmaslik uchun yashash xonadoningizni atrofini devor bilan o'rang xonadon eshik derazalarni mustahkamligiga e'tibor qarating avtomashinangizni qarovsiz yoki salonida pul va boshqa qimmatbaho buyumlar bilan qoldirmang velosiped va shunga o'xshash buyumlaringizni ko'chalar ko'p qavatli uylar va savdo do'konlar oldi qarovsiz qoldirmang shuningdek o'zingiz istiqomat qilayotgan mahalla ko'cha va xonadoningizni kameralashtirish choralarini ko'rishni tavsiya qilamiz oilangiz yaqinlaringiz tanishlaringiz xonadonlarida mavjud kelishmovchiliklar yer suv uy joy va boshqa masalalar yuzasidan kelib chiqishni ehtimoli bo'lgan tortishuvlar to'g'risida darhol hududiy ichki ishlar organlariga xabar bering nizoli masalalarni hal qilishni faqatgina huquqni muhofaza qiluvchi organlar va mahalla fuqarolar yig'inlari mas'ullari ishtirokida amalga oshiring avtomashina boshqaruvida respublikamizdagi amaldagi yo'l qoidalariga rioya qiling spirtli ichimliklar iste'mol qilgan holda avtomashinani boshqarmang voyaga yetmagan farzandlaringizni yo'lning qatnov qismidagi yaqin hududlarda qarovsiz qoldirmang belgilanmagan joylarda yo'lning qatnov qismini kesib o'tmang aziz yurtdoshlar davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan tashkil etilgan temir daftar ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilganlar bilan tizimli ish tashkil etish va bu yo'nalishda belgilangan vazifalarni bajarilishi jinoyat va huquqbuzarlik salmog'ini kamayishi va oldini olishga xizmat qilmoqda shu o'rinda yuqoridagi holatlar jinoyatchilik va vaubuzarlikni barvaqt oldini olish sodir etilishi mumkin bo'lgan salbiy holatlarga barham berish jinoyatchilik va auqbuzaliklarniaiai jilovlashda barchamiz birdek mas'ul ekanligimizni eslatib o'tamiz tumanimizda iuaubuzarliklarni barvaqt oldini olish jinoyatchilikka qarshi kurash borasida huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan uzviy hamkorlik qilib jinoyat sodir etishga tayyorgarlik ko'rayotgan shaxslar to'g'risida har qanday ma'lumotga ega bo'lsangiz zudlik bilan yaqin ichki ishlar organlari yoki hududiy huquq tartibot maskanlariga xabar berishingizni so'raymiz barchamiz hamjihatlikda jinoyat sodir etilishiga imkon bergan shart sharoitlarni bartaraf etish g'araz niyatli shaxslarning jinoyat sodir etishlarini oldini olishga birdek mas'ulmiz shunda biz tumanimizni jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirishimiz mumkin sizlarni hamisha ogoh va hushyor bo'lishga chorlab qolamiz salomat bo'ling